hurmatli qizlar qachon sizdan yigitingiz zerikib shunchaki sizni tashlab ketib qolishi mumkin bo'lgan sabablardan birini aytaman agar siz o'zingiz aqlli qiz bo'lib yigitingizni hayoti kelajagi yaxshi bo'lishi uchun unga turli tuman maslahatlarni bersangiz va shu bilan birgalikda unga yo'l yo'riq ko'rsatadigan bo'lsangiz va u yigit sizni maslahatlaringizdan foydalangan holda yaxshi yaxshi muvaffaqiyatlarga erishib cho'qqilarni zabt etadigan bo'lsa bilingki siz u yigitingizni xuddiki ona kabi yetaklab yurayotgan bo'lasiz va albatta bu bir kun kelib sizni zeriktirishni boshlaydi ya'ni hamma yo'lni o'rgataverish tushuntiraverish zeriktiradi va oqibatda esa yigitingiz boshqa maslahat beruvchi va yo'l boshlovchi qiz yoki ayolni topishni işte, boshlaydi xulosa o'zingizdan xohlasangiz aqllilik qiling xohlasangiz hammasini yigitingizni o'ziga topshiring va odatda yigitingizga siz umuman olib qaraganda maslahat berasizmi yo'l yo'riq ko'rsatasizmi komentariyada yozib qoldiring va ushbu videoni esa doimiy tarzda yigitini kelajagini o'ylovchi jon kuydiruvchi yaxshi bo'lsin deyapmanda deb atmosfera qilib o'zi yeb qo'yganini bilmay yurgan dugonalaringizga uzatib tashlang